Qani hurmatli og'aynilar, mana plitamizni ham bosish jarayoni ketyapti. Ozroq qoldi, xudo xolasa. Mana 6 riyat, 5 riyatdan terib kelyapmiz. 3 kamazimiz ham kelib joylashib oldi hozir. Kranimiz tayyor turibdi. Plitalarimizni orasidagi zazor o'shuncha qolyapti. Mana bu tomoni shunday. Qozog'istonda nima gap deganlarga mana xudo xolasa plitani bostiryapmiz. Mana bu tomonlarni bosib bo'ldik. Tushirayapti. Uzunasiga qo'yib kelyapmiz. To'rtta to'rttadan. Bugun погода yaxshi mana. Tog'da hamma tomon yaxshi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana atmoskamiz, лестница, стена lar, plita, plitaga dayin bo'lib tur hozir. Mana. Bugun 15 число 2025 yil. Barisi bitib tur. Qozog'istonda nima gap deganlarga mana xudo xolasa plitani bostiryapmiz. Mana bu tomonlarni bosib bo'ldik. Tushirayapti. Uzunasiga qo'yib kelyapmiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana atmoskamiz, лестница, стена lar, plita, plitaga dayin bo'lib tur hozir. Qani hurmatli og'aynilar, mana plitamizni ham bosish jarayoni ketyapti. Ozroq qoldi, xudo xolasa. Mana 6 riyat, 5 riyatdan terib kelyapmiz. 3 kamazimiz ham. Qozog'istonda nima gap deganlarga mana qor tushyapti. Biz ham uyni ko'tarib oldik.